Haqiqatan ham xalqimiz o'z bayrog'ini sevadi va balki yuqoridagi lavhadan keyin qandaydir o'zgarishlar bo'lar. Ammo Jizzax viloyatidagi holat ko'pchilikni havasini keltirishi mumkin. 200 kishi O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ini ko'tardi va uni ochishgan. Bu holat juda chiroyli ko'rindi. Kuni kecha Jizzax viloyati G'allorol tumani hududida joylashgan Amir Temur g'ori atrofida ulkan bayroq yozildi. 30 yillik bayram munosabati bilan tashkil etilgan bu tadbirda 200 kishining mehnati bor. Esa shahar markazida ommaviy parad o'tkazildi. Paradda milliy madaniyat markazlari xodimlari, sportchilar, harbiylardan tashqari Milliy gvardiyaning xizmat otlari ham qatnashdi. Men bilasizmi, 100 km uzoqlikdan kelganman, Yangiobod tumanidan. Lekin men faxrlanaman shu yerga kelib, mana shu tadbirga qatnashganim uchun. Kayfiyat bugun ola, mana bari keng diyor deydi mamlakatimizda. Shunday yurtda yashayotganimizda mana bizni xalqimiz hammasi xursand. Bizning mana shu yurtimiz tinch bo'lsin. Сегодня мы вышли все дружно национальные культурные центры: корейский, таджикский, киргизский, казахский, русский, татарский. Вышли, чтобы этот праздник отметить. Мадина Ахмедова, Сайда Замсайдалиев, Маркезий студия.